dasturi bu mentalitetimizga umuman qarshi urf-odatlarimizga umuman noto'g'ri teskari ko'rsatuv. Yopinglar deyshat, bu yurtimiz rahbarigacha olib chiqilgan narsa, bu oson emas bu. Tezkor xabar, yor-yor va mahallada duv-duv gap ko'rsatuvlar qattiq tanqidga uchradi. Prezident bosh vazirga masalan nazoratga olishni buyurdi. Shayxontohur tumaniga tashrifi chog'ida davlat rahbari mahallalar faollari bilan uchrashdi. Yangi tayinlanayotgan hokim yordamchilari ham ishtirok etgan yig'ilishda Nuroniy jamg'armasining Toshkent shahar kengashi raisi Rustam Kalonov ham so'z oldi. Mana muhtaram prezident, mahallalarga katta e'tibor beryapsiz, lekin bir fikr bor edi. Semli telekanalda mahallada duv-duv gap degan ko'rsatuv bor. Umuman bizning an'analarimizga zid. Qanday qilib uni oila davrasida tomosha qilish mumkin? Hayronman. Shunchalik bir masalani muhokama qilmoqchi ekan, o'sha mahallasiga borib qilsin shuni. Yana yor-yor degani ham bor. Unda chiqib xotinlar er topaman deydi. Erkaklar xotin. Yaxshi erkak bo'lsa o'zi xotin topib oladi dedi Rustam Kalonov. Prezident tadbirda ishtirok etayotgan bosh vazirga topshiriq berdi. Abdulla Nig'matovich, o'zingiz nazoratga oling bu masalani dedi davlat rahbari. Mahallada duv-duv gap sevimli telekanal orqali efirga uzatiluvchi tok-shou hisoblanadi va unda asosan turli chigal taqdirlar egalari oilaviy masalalar muhokama qilinadi. Yor-yor ko'rsatuvi esa Zo'r TV telekanali mahsuloti, unda turmush qurish istagida bo'lganlar efirga olib chiqiladi. So'nggi yillarda bu dastur ishtirokchilarining qisqa lavhalardagi gaplari ko'p tanqidlarga uchrayotgan edi. Eslatib o'tamiz, Yunusobod tumani faollari bilan uchrashuv chog'ida ham prezidentga xususiy telekanallar faoliyatidan, xususan xorijiy seriallardan shikoyat qilingan edi. Albatta, efirga uzatilayotgan dasturlar milliyligimizga, yoshlar tarbiyasiga mos bo'lishi muhim. Lekin shu bilan birga ommaviy axborot vositalarining faoliyatini ham asossiz cheklab qo'ya olmaymiz. Ular endigina so'z erkinligiga o'rganib, faoliyatini yo'lga qo'yib kelmoqda degandi prezident bunga javoban, deyiladi xabarda.